Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan biz Redmi telefonlari, ya'ni Xiaomi telefonlarini blokirovkadan ochishni o'rganamiz. Hozirgi vaqtga kelib juda ham ko'p kishida bu Redmi telefonlari bor, lekin asosan ko'plari qulanib qoladi yoki bo'lmasam shunga o'xshash bir holatga duch kelsalaringiz, nima qilib vaziyatdan chiqishni o'rgataman. Birinchi navbatda bizda grafitski yoki bo'lmasam pinlik parol bo'ladi. Buni ochish uchun telefonni o'chiramiz. O'chirish. Telefon to'liq o'chishi kerak. Ungacha bemalol kutib turishimiz kerak bo'ladi. O'chdi deb o'ylaganimizdan keyin bir 10 soniyalar kutishimiz kerak. O'chib bo'lgandan keyin bu yerda biz 3 ta knopka bor. Tepaga zuvni ko'taradigan, mana zuvni ko'taradigan. Yaqinroq ko'rsataman. Mana gromka ko'taradigan, gromkani tushiradigan va yoqib o'chiradigan. Biz bir barakayiga power yoqib o'chiradigan bilan gromka ko'taradiganni bosib turamiz. Mana. Faqat uzmasdan bosib turamiz. Qachonki bu yerda Mi logotip chiqadi, o'shandan keyin faqatgina biz yoqib o'chirgich, ya'ni power knopkani qo'yib yuboramiz. Mana, boshladik bo'lmasa. Chiqdi, qo'yib yuboramiz. Shunda ham zuv ko'taradigan knopkani uzmasdan ushlab turamiz. Mana bizda 3 ta yozuv chiqdi. Yozuvlarni ham tushuntirib o'taman. Birinchisi turgan reboot knopkasi, ya'ni telefonni qaytadan o'chirib o'qadi. VP data degani wipe data, ya'ni telefonni to'liq o'chirish. Oxirgi turgani mo connect. Bu kompyuterga bog'lash uchun kerak bo'ladi, programma prashiv qilish uchun. Biz o'rtadagini tanlaymiz. Tanlash uchun qanday bo'ladi? Faqat ovozni ko'tarib tushiradigan tepaga pastga tushirib chiqaradi, mana. Mana shu. Tanlash esa OK qilish, ya'ni bu power knopka bilan bo'ladi. Bosamiz, o'rtadagini tanlab, wipe data, mana. Ko'rib olinglar. Mana shuni tanlaymiz. Tanladik. Undan keyin wipe data all. Ya'ni hammasini o'chirish degani bu. Faqat yana eslatib o'tamiz, bu tanlaganimizdan keyin telefonimiz xotirasida nimaiki bo'lmasin, hammasi o'chib ketadi. Bundan tashqari, telefonimizning qulfi yoki bo'lmasam telefonimiz qanaqadir bir nastroykalari bo'lsa, o'shalar hammasi o'chadi. Bu yomon taraflari, lekin qaysidir prilojeniyasi kerak bo'lishi mumkin, yoki rasmlar yoki video yoki biror narsa kerak bo'lishi mumkin. Bular hammasi bu holat takrorlangandan keyin hammasi o'chib ketadi. Faqat yaxshi tomoni bizga ichidagi parollar yo'q bo'ladi. Yana yaxshi tomoni viruslar, turli xil musorlar yoki bo'lmasam telefonni qotiradigan ba'zi bir fayllar tushib qolgan bo'ladi, virusli. O'shalar ham hammasi yo'q bo'ladi. Shu holat agar masalan sizga kerakli narsa yo'q bo'lsa, shuni takrorlasangiz yaxshi bo'ladi. Bu asosan zbros ham deb ataladi. Tanlaymiz yana. Yana tanlash power bilan. Davom ettirish, confirm ya'ni. Yana bosamiz. Va bu yerda mana vaqt ketishni boshladi. Bo'ldi, tugadi. Keyin yana powerni bosamiz. Endi yoqib o'chirish, chunki bizning ishimiz tugadi menyuda. Reboot system. Endi faqat telefon yongancha 3-4 minut kutishimiz kerak bo'ladi. We'll be right back.
Mana telefonimiz qaytadan yondi. Polni ichi o'chib bo'ldi. Endi bu telefonimiz bozordan olganday, ya'ni onadan tug'ilganday telefonga aylandi. Xo'p, endi buni nastroy qilamiz, sozlaymiz o'zimiz uchun. Mana shu ishorani bosamiz, ya'ni davom etish. Bu yerdan til, o'zimizga yoqadigan til tanlaymiz. Biz O'zbekistondamiz, o'zbek tilini tanlaymiz. Endi mintaqa, ya'ni O'zbekiston. Davom etamiz. Wi-Fi da ulang deyapti. Bizga ulash shart emas, o'tkazib yuboramiz. Bu yerda bu kompaniyaning shartlari, shuning uchun biz galochkani qo'yib davom etamiz yana. Yana davom etamiz. Bu yerda o'zingiz anaqangiz bo'lsa deyapti, akkauntingiz bo'lsa qo'ying deyapti. Biz yangitdan yangi qurilmani bosamiz. Uni o'qiymiz, roziman degan bosamiz. Keyinroq sozlash, ya'ni Play Market yoki bo'lsa Google account yoki bo'lsa bu yerda pochtalaringizni kirgizinyapti. Hozir shart emas ular. Barmoq izi shunaqalar, xullas parol qo'yish, ya'ni yana o'tkazib yuboramiz. Yana o'tkazamiz. Sozlash yakunlandi. Bosamiz ilovalarni, ya'ni prilojenalarni yuklayapti o'ziga. Telefonda bu holatda, ya'ni polni zbrod qilish, faktura reset qilish kerakli narsa hisoblanadi, chunki telefonlar 1 yil, 1.5 yil ishlagan vaqtida ichi musorlarga to'ladi. Masalan, hozirgi davrda Telegramdan, Facebookdan, xullas qaysi bir ijtimoiy tarmoqlardan keladigan SMSlar hammasi ichiga saqlanib bo'lib qoladi. Vaqti-vaqti bilan tozalab turish hech kimga zarar qilmaydi. Mana telefonimiz ochildi. Telefon yana yangi holatda bo'ldi. Hech qanaqa oshiqcha lishni prilojenalari yo'q. Mana kontakt-pantak hech narsa yo'q, lekin esingizda bo'lsin, bu narsani qilganingizda hamma ichidagi bor narsa o'chib ketadi. Shu shartlarga ko'nsangiz, bu holat takrorlab ko'rishingiz mumkin. Yana bitta narsa bor, account. O'sha accountlaringiz ham yo'q bo'lish kerak. Asosan Google account, o'zbekchasiga Google hisob bo'ladi va Mi, ya'ni Mi account, Mi hisob. Mi account ham, Google account ham zbros qilinganda so'raydi. Eski elektronik pochta bilan parol yozish kerak bo'ladi. Agar bunaringiz bo'lsa, xuddi shu holatda ochish kerak bo'ladi. Ochgandan keyin buni so'rab qoladi. So'rab qolsa, yana boshqa videolarimizda qanday ochish keraklari ham yoritib berilgan. Ushlarda ham ko'rib chiqishlaringizni tavsiya berardim. Agar ichida hech qanaqa accountlar bo'lmasa, bu albatta ochilib ketadi. Videoni ko'rganlar uchun hammaga rahmat. Kimda bir savol bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Agar mabodo malol kelmasa, like bosib chiqib ketishlaringizni so'rab qolardim.